Rossiyada turing yig'ilgan Matiz. Mana Toshkentda. Kelib qolishdi-yu bozorga. Ana qarang. Faqatgina bu yerda diskasi o'zgaribdi va farasi o'zgaribdi. Bitta obzor qilamiz. Qaranglar mana. Husni Jamoli, mana fara remont kelib qopdi-da. Turishini qaranglar. Bamperini, krilosini, fara endi o'zbekistonki fara-yu, lekin Rossiyada ekishlari bo'yicha turing yig'ilgan ekan. Tipami Ramonga. Krilolar kesilgan, bamper boshqacha. Salonni endi menimcha salon o'zgartirilmagan deb o'ylayman, lekin bor. Mana qaranglar. Shoh boshqa. Jibir-jibir qo'yib olamiz. Spotman. Bitta shishasini almashtirishayotgan ekan-da. Mazza qilganim bor, men magnit qilib qo'yishdi orqasini. Shunda magnit bilan ana yopish arkan-da. Qaranglar, mana turishini. Ichiga endi e'tibor bermanglar, ana bitta ishlayotibdi, xudo xolis. Bitta yoqsirlachi o'ramiz holatini. Yoqmi yoki? Mana. Rossiyski. Zadniga murub, avariyani yo'q. Bitta ko'ring yoki? Bitta shishasi almashtirib berishayotgan ekan, xudo xolisi. Mana. Salonga endi salon o'zi shunday olgan, o'zi o'zgartirilmagan menimcha. Lekin gap yo'q. Boshimni ham urdim. Shastaga nima deysiz mashinaga? O'shaga gap yo'q. Gap yo'q. Remont bo'lsa shokam oldik, ko'ringlar, xudo xolisi. Cho'tkiga berishdi, Rossiyadan ham